Alo. Alo, kuyov bola, ertalab soat 8da mashinangizda mani bozorga olib borib kela olasizmi? A, bo'ldi, gazini quyib bersangiz, borib kelaveraman. Dadangizga ham shunaqa deysizmi, kuyov bola? A, dada yasavolmang, qaynatamsiz. A, bo'pti, ming'illamay olib borib kelaman. Dada. Dada. Ha, kuyov bola? Ha, erta bilan bozorga borib keling deyodingiz, shunga kelgandim. Soat nechi bo'ldi? 6 bo'ldi, kuyov bola, 8ga deganman. Ha, bo'pti. Mashinada o'tirib turaman 2 soat, chiqarsiz. Soat 8ga deganman, 10ga kelyapti bu. Jinday kech qolganimga yomon xotinlarga o'xshab ming'illayapsizmi? A, chiqing, uxlab qolibman. Yaxshimisiz, kuyov bola? Boring, tishingizni yuvib chiqing. Boring, yuvib chiqing, erta bilan guppa-guppa beryapti. Kuyov bola. Yuvib chiqing. Voy. Kuyov bola, mana shu qizni olib olaylik, sovuqda qolib ketibdi-da. Yo'q, dada, ololmaymiz. Qizingiz o'ldiradi, menga tinchlik kerak. Jonon sovuqda qolib ketibdi, shunday olib olaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, singlim? Yaxshi, rahmat. A, qarormaydi. Yaxshi yigit. Uylanganmisiz? Men bo'ydoqman. Tushing. Tushing, mana u qizni tashlab kelay. Tushing deyapman, mana shu yerda kutib turing. Voy, mashinani orqasidan o'yinchoq topib oldim. O'yinchoq ishlab chiqarasizmi? Ha, biznesmenman, andijonlik bola, to'yis ishlab chiqaraman. Bolachalarni xursand qilaylik deyman-da. Viloyatli dillerlarga aytaman, bozorlarga, do'konlarga tarqatib tashlab, soqqani bosmaysanmi deyman. Pastda ham nomerlar qo'yib qo'ygan bo'lsang. Alo, xotin. O, dada ko'chada muzlab qopti. Dada?